Kim edi u? Hozir chiqyapman. Buncha Tabrik, tabrik Jo'ra, tug'ilgan kuning bilan, bugun sening kuning, tabrik, tug'ilgan kuning. Bugun meni tug'ilgan kunim. Bo'pti Jo'ra. Bugun kechga kelamiz, Jo'ra, o'ynaymiz, o'yin kulgi qilamiz. Bo'pti, bo'pti. Dadadan so'rang. Dada. Ha, tavba qildim, astag'firulloh. Yo. Menman dada, men. Ana, tug'ilgan kunim ekan bugun. Yuring, bozorga chiqib kelaylik. Yangi yildan qolgan narsalar bor, shular bilan o'tkazaveramiz. Dada, hozir aprel. Yuring, yuring, bosotaman. Yuring. Yuring. Yuring, yuring. Qayerda tutun chiqsa shaqqa kelolasiz, amma. Qarang, biz nimalar oldik. Amma qarang, nimalar oldik tug'ilgan kunimga. Bugun jo'ralarim keladi, menga sovg'alar olib keladi. Sovg'a deganda senga sovg'a oldim. Ma, ol. Rahmat, rahmat. Ha, kiyib ko'rchi. Hozirmi? Ha, hozir. Sal katta emasmi? Ha, keyingi yil ham kiyasan. Jo'ralarim keldi, sovg'a olib keldi. Eshik bu yoqda. Ey, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Sovg'a. Ey, Shermatni o'g'li. Sovg'a. Ey, Jonibek. Sovg'a ber. Sovg'a povg'a yo'qki, shuncha bozorchilik qiluvdik. Dada, biza past emas-ku, sovg'a kerak emas shu sovg'a. O'zing bilasan. Pastlar nima olib kelmaydi sovg'a? 2015lar yig'ish bandasiga emas. Jiyan, sovg'am yoqdimi? Ha, yoqdi. Ha, nima tashlab ketding agar, ma kiyib? Ey, Jinnivoy. Yolg'onga qani diskoteka qilamiz. Foco, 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 foco. Jiyan, sovg'am rostdan yoqdimi? Qaytarib beraymi, amma? Ye, qani, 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 qani. Qani, qani. Marta bo'lgan kun. Ha, jim, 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 jim. Hozir o'rtog'inglarni 3 gacha sanab tabriklaymiz. 1, 2, 3. Ya! Ertalab menga shunaqa qildilar-ku. Ya! Nima xato qildimmi? С днем рождения!